Efirde Azadlık Radyosu, assalamu aleyküm. BBC Global. Özbekistan, Tacikistan. Akbarat dasturu. Bugünkü pasaport. Amerika Avazı. Radyosu. Ey to'xtanglari, biz ham gapirsak bo'ladimi? Albatta, siz ham gapirsangiz bo'ladi. Ozodlik online. Ozodlik radiosining siz bilan Skype orqali ochiq suhbatlari. Ozodlik online. Bu siz uchun gaplashadigan vaqt. Ozodlik online. Assalomu alaykum. Efirda Ozodlik Online. Siz bizni Ozodlik radiosining internet sahifasi orqali yoki Facebookdagi sahifamiz orqali jonli efirda eshitmoqdasiz. Studiya dastur boshlovchisi men Kamoliddin Rabbimov va dastur prodyuseri Alisher Siddiq. Assalomu alaykum. Ozodlik Online jonli efirda to'g'ridan-to'g'ri uzatiladigan dastur. Shu sababli siz tinglovchilarimizda telefon yoki Skype orqali ovoz bilan yoki Facebook va Twitter orqali yozma ravishda fikr bildirish imkoniyati mavjud. Bu imkoniyatdan unumli foydalaning va biz bilan hoziroq bog'laning. Fikr mulohazalaringiz, savol yoki e'tirozlaringizni bilvosita bildiring. Eslatib o'taman, Skype manzilimiz Ozod Skype. Ushbu manzilni Ozodlikdagi sahifamizda ham topishingiz juda ham oson. U yerda Skype belgisi bor. O'sha belgini qo'shib qo'ysangiz, avtomatik ravishda sizning Ozodlik, ya'ni sizning Skype'ingiz biz bilan bog'lanadi. Bugungi dasturimiz rus tilini o'rganish zarurmi deb nomlangan mavzu atrofida kechadi. Bizning mehmonlarimiz Baxtiyor Isabekov, Toshkent Davlat Universitetida 25 yil dars bergan olim, fan nomzodi, dotsent biz bilan Toshkentdan aloqada. Assalomu alaykum Baxtiyor aka. Va alaykum assalom. Hamda Abdulaziz Abdulla Abdurazzoqov, Toshkent Davlat Pedagogika Universitetida 15 yil dars bergan olim, dotsent biz bilan Skype orqali Norvegiyadan aloqada. Assalomu alaykum Abdulla aka. Va alaykum assalom. Aha. Baxtiyor aka, Toshkentda ancha kech bo'lishiga qaramasdan biz bilan bog'lanishga imkon topganingiz uchun katta rahmat. Futbol ko'rayotgan bo'lsangiz, mabodo bezovta qilmadikmi? Yo'q, bezovta qilmadingiz. Futbolga qiziqasizmi o'zi? Yo'q, futbol bilan uncha ilgim yo'q. Aha. Abdulla aka, sizchi, futbolga qiziqasizmi? Futbolga qiziqaman, lekin tilga undan ko'proq qiziqaman. Ha, juda ham yaxshi. Shunchaki mamnunman. Aha. Demak, bizning Ozodlik onlaynda bir an'ana shakllanyapti. Biz o'sha taklif qilingan mehmonlardan o'tgan haftaning eng muhim voqeasini so'rash bir an'anasini joriy qilganmiz. Demak, Baxtiyor aka, o'tgan haftada siz uchun O'zbekistonda kechgan qaysi bir voqea muhimroq bo'ldi? Marhamat. Menga O'zbekistonda kechgan muhim voqealarni ajratish qiyin bo'lib qolgan hozir. Masalan, men eslatishim mumkin sizning munosabatingizni bilish uchun Karimov masalan Surxondaryoga bordi va Afg'oniston xavfi haqida juda ham ko'p gapirdi. Keyingi paytda Karimov Afg'oniston xavfini menimcha eng ko'p gapirayotgan bir davlat rahbarlaridan bittasi bo'lsa kerak. Siz shu masalaga qanday qaraysiz? Menimcha Afg'oniston xavfi haqida u odam birinchi gapirayotgani yo'q, keyin oxirigacha e'tibor bermadim. Yo'q, men birinchi gapiryapti demayapman, lekin juda ham bo'rtirayotgandek yoki ko'p gapirayotgandek bo'lyapti-da. Shuni sezdim-da, shuncha aytayapman. U odamni unaqa xo'p, biror narsani hali sezadigan bo'lsa, hammani yoqa ag'darish niyatlari ko'p. Abdulla aka, siz uchun o'tgan haftada asosiy hafta voqeasi nima bo'ldi? Sizlar xuddi meni ko'nglimdagi topgandek bo'ldinglar. Aha. Mana shu afg'on masalasidagi nimani fikrlari meni ham e'tiborimni topdi va shunday taassurot qoldirdiki, u o'zidan qo'rqyapti. Ya'ni, chunki u uni asosiy aliga raqobatdosh muxolif deganlari Tohir Yo'ldosh boshchiligida u yerga borib Talibonlar bilan hamkorlik qildi, boshqa nimalar bo'ldi va ularga juda ko'p tazyiqlar o'tkazgan. Ular asli hech qanday ekstremist, boshqa nima yoki o'sha terrorist deb qaramayman bularga. Shu millat uchun, millat taqdiri uchun va rejimning qurbonlari ular, Karimov rejimining qurbonlari. Ana shular tufayli o'sha qurbonlarda hammasida o'ch olish ularni bola chaqasidan tortib, ular taniydigan, biladigan odamlarni hammasini Karimovda qasdi bor. Va imkon tug'ilishi bilan birinchi galda O'zbekistondan emas, va Karimovdan qasd olishga tayyor turishibdi. Va uni xavotir olganicha bor, o'zidan xavotir olgan. Deb tushundim men.
Rahmat Abdulla aka, demak suhbatimizni bir daqiqadan so'ng davom ettiramiz. Biz bilan qoling. The more freely information flows, the stronger the society becomes. Axborot oqimi qanchalik erkin bo'lsa, jamiyat shunchalik kuchli bo'ladi. Chunki shunda xalq hukumatni javobgar qiladi va mustaqil fikrlay oladi. Internetdan oladigan xabarlar juda salbiy ta'sir qilayotgan degan fikrga men qo'shilmayman. Internetni butunlay yopib qo'yish bu mutlaqo bu ahmoqona fikr. Buni yopib bo'lmaydi. Chunki shunga o'rnatadigan bo'lsa agar bu qip-qizil ahmoq. Va kerak bo'lsa bu behuda o'rinish. Internet senzurasiga qarshi bayonotlar hamohang, ammo amalda O'zbekiston internetni cheklovchi davlatlardan biri sanaladi. We have to ensure free and full exchange of information. Biz axborotning to'liq va erkin almashinuvini ta'minlashimiz shart. Ochiq internet axborot erkinligi tomon tashlangan ilk qadamdir. And that starts with an open internet. Internet olamida to'siqlar qanchalik ko'p bo'lsa, ularni bartaraf etuvchi vositalar bundan-da ko'p. Ozodlik radiosi internetga qo'yilgan to'siqlarni vayron qiluvchi Sayfon 3 dasturini taqdim etadi. Eslatib o'taman, bugungi ozodlik mehmonlari tilshunos olimlar Baxtiyor Isabekov va Abdulla Abdurazzoqov. Demak, bugungi mavzuyimizga tegishli bo'lgan tafsilotlar bilan tanishing. Marhamat. O'zbekistonliklar hatto sobiq Sovet zamonida kuzatilmagan darajada Rossiya bilan bog'liqlik o'sib borayotgan bir paytda rus tilida so'zlashuvchilar soni kamayib ketdi. Ayrimlar bunda hech qanday muammo yo'qligini aytsalar, boshqalar kelajakda rus tilidan ko'ra ingliz va hatto xitoy tilini o'rganish muhimroq bo'lib qoladi deb hisoblaydilar. Qozog'istonda futbol bo'yicha Yevropa chempionatini rus tilida uzatish taqiqlandi. Gruziya oliygohlari ingliz tilini bilmaydigan talabalarga diplom bermaydigan bo'ldi. So'nggi kunlarda rus tili borasidagi eng keskin ziddiyat Ukrainada bormoqda. Rus tiliga mintaqaviy til maqomi berilishini nazarda tutuvchi qonun muhokamasi 21-iyun kuniga belgilangan. Mamlakatni ikki lagerga bo'lib yuborgan ushbu qonun muxoliflari bizga Rossiya emas, Yevropa kerak deya rus tiliga qarshi kurashda Yevropadan yordam so'ramoqda. Rossiya hukumatining rejasiga ko'ra, Rossiyada xizmat ko'rsatish va kommunal xo'jalik sohasida mehnat qilayotgan muhojirlar mahalliylar bilan erkin muloqot qila olishlari uchun kamida 1300 ta ruscha kalimani bilishi kerak. O'zbekistonda esa jimjirtlik, rus tili maqomi va uni o'qitish masalasi hech qanday bahsu munozaralarga sabab bo'layotgani yo'q. Vaholanki 30 millionlik O'zbekiston aholisining kamida 4-5 millioni Rossiyada ishlab pul topmoqda va O'zbekistondagi yana millionlab yaqinlarini to'ydirmoqda va egnini but qilmoqda. 2011 yilda Rossiyadan O'zbekistonga yuborilgan pul miqdori kamida 5 milliard AQSh dollarini tashkil qildi. Ayni paytda O'zbekistonda rus maktablarining soni yildan yilga qisqarmoqda. Rus tilini o'qitish soatlari qirqilib, o'rnini boshqa hech bir xorijiy til deyarli egallayotgani ham yo'q. Ba'zi ma'lumotlarga qaraganda, Rossiya hududlarida ishlab yurgan mehnat muhojirlarining qariyb 80-90% rus tilini yoki bilishmaydi, yoki juda yomon bilishadi. O'zbekistonlik ishchi migrantlar rus tilini yaxshi bilmasligi sababli o'z haq-huquqlarini aksar hollarda himoya qila olmaydi. Demak, mana Baxtiyor aka eshitdingiz tafsilotlar bilan biz mana vaziyatga baho berildi. Umuman siz vaziyatga qanday baho berasiz? Sizni qarashingizda vaziyat qanday? Davlatning siyosati va jamiyatning intilishlari rus tili atrofida umuman til o'rganish masalasida. Endi til masalasi juda murakkab masala, buni jinsidan ish siyosat olib borish mumkin bo'lgan narsalardan bittasi. Gap shu o'zbek tilini davlat tili uchun davlat tili bo'lishi uchun kurashgan paytlarimizda biz endi o'zbek tilini to'laqonli davlat tili bo'lishini istaganmiz. Lekin o'sha paytda bir boshqa narsalarni mo'ljallagan odamlar bor ekanki, shu narsani qabul qilishdi, lekin unga amal qilishgani yo'q. Endi hozirgi olib borayotgan O'zbekistondagi siyosat, men hozir berilgan ba'zi bir tashkilotlarga uncha qarshiman, uncha to'liq qo'shilmayman demoqchiman. Masalan? O'zbek tili
mas rus tili haligi kechirasiz. Haligi rus tilini o'qitish sal qisqartirildi degan mavzudagi bir gapni eshitdim. Men o'zimni, oilam, o'zimni yaqin qarindoshlarim ma'nosida shu aniq bilamanki, bu aksincha hozir rus tiliga rag'bat juda ham kuchli. Bu qandaydir hali olib borilayotgan narsa. Buni undan keyin o'zining asoslari ham bor. Hozirgi paytda bizda O'zbekistonni nazarda tutgan o'zbek tiliga nisbatan rus tiliga qiziqish va umuman rus tilini kelajakdagi porloq kelajakni belgilovchi bir balki bir vosita sifatida qarash kishilar orasida keng tarqalgan. Men hozir tushunmadim. Qanday qilib haligi rus tilini mavqei O'zbekistonda tushgan bo'lishi mumkin? Qachonki bizda masalan deylik davlat tili o'zbek tili hisoblangan, konstitutsiya bo'yicha ham boshqa bo'yicha ham hisoblangan bir vaziyatda masalan rus tilida bizni muhtaram prezidentimizni gaplari rus tilida qanday berilsa, O'zbekiston televideniyasi yoki uni radiosi uni o'zbek tiliga tarjima qilib berolmaydilar. Baxtiyor aka, mana Baxtiyor aka, biz sababi borligini, lekin bunda tilni mavqei ko'rinadi. Baxtiyor aka, buni tafsilotlari bilan biz vaziyatni biroz o'rgandik. Ya'ni bu yerda davlat siyosati va darsliklar u to'g'risi hali bizni nima intervyularimiz bor, uni qo'yib beramiz. Abdulla aka, siz qanday vaziyatga baho berasiz? Hozir O'zbekiston bu masalada jimjit deyildi. Men ana shu jimjitlikka qo'shilaman. Jimjit turgani ma'qulroq deb hisoblayman. Mana shu mavzudagi maqolani tegiga hozir 60 dan ortiq odam juda berilib, qiziqib, qizishib izoh yozibdi. Ularni ham qisman men qarab chiqdim. Va shunday bir achinarli xulosaga keldimki, ko'pchiligida, ularning ko'pchiligida doimo shunday bo'lib qoladigandek. Doimo o'zbeklarga, o'zbeklar borib ruslarga va qo'shni davlatlarga borib qul bo'lib doimo ishlaydigandek. Hatto rus tilini bilish nafaqat o'zimiz uchun, bolalarimiz uchun ham foydali bo'ladi, ularning kelajagi uchun ham. Juda bo'lmasa o'shalar o'sha Rossiyaga borganda qiynalmaydi-ku degan jumlalarni uchratish men uchun juda og'ir kechdi bu. Nahotki biz undan ko'ra ko'proq muhokama qilishimiz kerak bo'lgan narsa shuki, nega o'zbeklar bugun rus tilini o'rganishga majbur bo'lyapti? Buning ildizi qayerda? Mening fikrimcha buning ildizi rejimda. Men yaxshi eslayman, 92 yo 93 yil edi. Erk partiyasining tashabbusi bilan demokratik kuchlar forumi tashkil etildi. Ana shu forumda qatnashgan O'zbekistonning eng yirik olimlari, O'zbekistonning qanchalik potensiali borligi va juda tez orada O'zbekistonning ham iqtisodiy, ham ijtimoiy har tomonlama gurkirab rivojlanib ketishi mumkinligini isbotlab beradigan loyihalar taqdim etdilar. Yaxshi, mana Abdulla aka, bilasizmi, mana bu yerda Baxtiyor aka biroz e'tiroz bildirdi, darslar soni qanday qisqaryapti deb. Mana sizning e'tirozingizni ham biz yaxshi tushundik. Bizni intervyu qo'yib berishdan oldin mana tinglovchilarimizdan Skype qo'ng'iroqlari bo'lyapti. Marhamat Alisher. Rahmat Kamoliddin, demak bizning Skype'imiz orqali bizga bog'landi Sanjar Imomov degan Toshkentdan dramaturg, 47 yoshda ekanlar. Va Sanjar akadan avvalambor so'ramoqchi bo'lganimiz, Sanjar aka, O'zbekistonda hozirgi kunda rus tilini o'qitish darajasi qanday deb o'ylaysiz? Rus tilini bilish muhim deb hisoblaysizmi? Avvalambor bir til bilgan bir inson, ikki tilni bilgan ikkita inson deyishadi. Avvalambor nima uchun kerak emas? Albatta, birinchi navbatda bilishimiz kerak bo'lgan tillardan biri rus tili bo'lishi albatta shart, juda ham zarur. Sabab sizmizmi yo'qmi, biz 70 yil Sovet hukumati davrida yashadik. O'sha 70 yil davrida rus adabiyoti, rusning salbiy tomonlari bilan juda ham yaxshi sifat bizga kirib keldi. Ayniqsa biz adabiyotimizni, ma'naviyatimizni o'sha rus klassik adabiyotlari siz biz tasavvur eta olmaymiz. Lev Tolstoymi deymizmi, Chekhov deymizmi, Turgenev deymizmi, bularni sanayversak adog'i bo'lmaydi. Lekin afsuski hozirgi kunda albatta nima deydi, hamma soha bir xil rasvo deganimizdek, bu rus tilini o'rganish darajasi ham nihoyatda past.
olimlar o'sha mutaxassislarning o'zi, keyin qolaversa ishga bo'lgan o'qituvchilarni, muallimlarni kasbi bo'lgan fidoilik darajasi va aynan shu o'qituvchilarni shu tilni o'rganish uchun mutaxassislarga bo'lgan e'tiborni eng past darajadan ham past munosabatda bo'lganligi uchun ham hozirgi paytda faqat kina shaxsiy o'zini tashabbusi bilan bir o'rganadigan ayrim bir insonlarni shaxslarni insonlarni hisobga olmasak aksariyat holatda juda saviya past darajada. Umuman bilim berilishi ham va unga bilimga bo'lgan chanqoqlik ham shu tilni o'rganishga bo'lgan munosabat ham. Rahmat sizga Sanjar aka, fikringiz uchun kattakon rahmat. Ozodlik onlayn eshitirishining keyingi sonlarida ham ishtirok etishingizni so'rab qolamiz. Ayni paytda dasturimiz davom etadi. So'z yana Kamoliddinga. Demak, biz kun davomida ba'zi bir mutaxassislar bilan, jumladan rus tili o'qituvchisi, o'rta maktabdagi rus tili o'qituvchisidan ham intervyu oldik. Mana yuqorida Baxtiyor aka aytdiki, qanday qilib rus tiliga e'tibor kuchayyapti-ku degan. Ya'ni bir tomondan davlat tomonidan belgilanayotgan rus tili darslari soni, ikkinchi tomondan jamiyatning ehtiyojlari. Mana shu rus tili o'qituvchisi Irina Nikolayevnaning intervyusini ham eshitsak va suhbatimizni keyin davom ettirsak. Мало русскоязычного населения. Отток русскоязычного населения. Уезжают многие русские. Во-первых, во-вторых, вот в начале вот независимости почему-то сразу отношение к русскому языку изменилось у местного населения. Во-первых, раньше, если ты помнишь, у нас раньше в узбекских классах школа была с углубленным изучением русского языка. В неделю было 9 часов. А сейчас 2 часа. Вот сравни теперь 2 часа в этих школах, да. Ага. Да, правильно, узбекские школы с узбекским языком обучения. Нету, по-моему, интереса у людей. Во-первых, на телевидении вообще нету программ на русском языке. Это первое... Вообще, вот узбекское телевидение возьмите. Ага. Вообще нету никакой, только наоборот. Все, больше никакой передачи на русском языке нет. Я смотрю Ташкент, а все смотрят другие каналы. Но это не у всех тарелки. У простой смертный, наверное, не может, наверное, купить и... В общем, интерес почему-то пропал к русскому языку. Это действительно так. Дети плохо знают, абсолютно дети не знают русский язык. А вот на улице Рыштахана, как они, вот молодежь, умеют разговаривать на русском языке или как? Нет. Это единицы. Это вот кто понимает, это кому нужно. Вот они ходят, просят, откройте кружок. Занимаюсь я, ходят. Это единицы. А основная масса не знает русского языка. Я удивляюсь сама. Ну, во-первых, я же говорю, мало часов. Самое главное, мало часов в узбекских классах. 2 часа в неделю. Вы сами подумайте сами. 2 часа в неделю. Да, один урок, допустим, во вторник, а другой урок в субботу. Или в среду, в пятницу, допустим. И что они изучают, не знаю. И, во-первых, на улице они не слышат русскую речь. На уроках, на переменах они, вот, например, даже в русских классах. Возьмите русских классов. В основном учатся узбеки. Но сейчас, знаете, что я хочу сказать. Если раньше русский язык был один, русский класс был один в школе, сейчас... русских классов, допустим, первых 3 все узбеки отдают в русские классы. Ну, стали понимать, что все-таки русский язык нужен, без русского языка никуда не... Вот тогда надо бороться за то, чтобы побольше ввели часов снимало. И в русских классах урезали. Начиная с 7, 8, 9, 5 часов. 5 часов 3, допустим, русского, 2 литературы. Очень тяжело. Demak, mana Samarqand viloyati o'rta maktablaridan birida rus tilidan dars beruvchi o'qituvchi bo'lmish Irina Nikolayevnaning asosiy fikrlarini eshitdik. Demak, o'zbek tilida takrorlab o'taman. 4 ta asosiy xulosa beryapti. Demak, davlat tomonidan rus tiliga bir sovuq qarash boshlandi. O'rta maktab darsliklarida dars soatlari 9 soatdan 2 soatga tushdi. Ko'chada va umuman muloqot yo'qligi sababli yoshlar til tajribasiga ega emas va oxir-oqibatda jamiyatda rus tiliga ehtiyoj oshishi hisobiga aynan etnik o'zbeklar o'zlarining farzandlarini o'zbek sinfdan olib rus sinflarga bermoqda degan bir fikrni aytdi. Ya'ni oldini bitta rus sinf bo'lgan bo'lsa, bu aytaylik o'rta bir shahar tipidagi bir qishloq joylarda. Mana hozir bu rayon markazlarida o'zimizni tilda aytganda, demak bitta rus sinfi hozir 3 ta rus sinfiga aylangan. Demak, aynan o'zbeklar o'zlarining farzandlarini rus maktablariga bera boshlagan. Abdurazzoq aka, mana shu aytilgan fikrlarga qanday qaraysiz, munosabatingiz? Menga aytilgan fikrlar 80-ci yillarda hukmron bo'lgan bir fikrni eslatdi. Va meni qattiq darg'azab qo'ygan bir fikrni eslatdi.
bu fikirge karşı ben oşa vakti isyan kötergen ben. Rus tilisiz hiç kayaka boralmaysan, Rus tilisiz hiç nasıl kılalmaysan degen ahinde gap boldu hazır. Ama takı toxtap kaldı şu yerine gap birisini boşlaganda. Abdurazak aka, lekin boshqa tomondan jamiyatning Rossiya bilan bog'liqligi kuchayotgani hisobiga shunday bo'lmayaptimi? Mana siz yuqorida aytdingiz, O'zbekistondagi siyosiy tizim va iqtisodiy siyosiy vaziyat. Lekin bu real voqelik-ku. Haqiqatda mana shakllangan vaziyat-ku. Lekin sunniy ravishda o'sha hozirgi diktator tomonidan, rejim tomonidan sunniy ravishda yuzaga kelgan, ularning manfaat xo'rligi oqibatida yuzaga kelgan vaziyat shunday. Ve bu vaziyet uzak saklanıp kalışıya ben inanmayayım. Bu özgarışka ve bu özgarışka mahkum özgaradı. Her kanı, her kanakasıya özgaradı. Şimdi karan ki hatta o şey davrlarda yan atraftan Özbekistan'a martıgar işleyen gelişerdi. Özbekistan'ın potansiyeli cüdek etti. Bu haması hısırlar çıkılgan alımlar tamamen. Ve şundaki kullar yine keledi. Şimdi bu meselede Rus'un organış gerek mi? Organış gerekmez mi? Ha, bu bilim o'rgansak faqat bitamiz, nimani yutqizamiz degan ohang boyagi izohlarda ham bo'rtib turdi. Eng ko'p ohang mana shu savol qo'yyapti. Xo'p, biz rus tilini o'rgansak nimani yo'qotamiz? Shunga men o'zimdan bitta kichik misol keltiray. Men bu yerga yoshim 60 ga yaqinlashganda Norvegiyaga keldim. Ha, bu endi o'qimishli odam ekan deb menga bir tarix muzeyini rahbarligini bermoqchi bo'lishdi. Ben oylab korsam şunu organişke, bir rahbar derecesinde organişke ben 3 yıl vaktimi sarplar eken ben. Bundan ki yana 3 yıl işlep, 2 yıl işlep, yana nekin alıgı kariyelik, kariyelik pensiyasiga, nafakasiga çıkar eken ben. Bir yerde demek sodagar kozu bilen karaş gerek. Tüm organiş, alıgı şop şop deyiş asan, şoptalı degendek ağızda çıkamaydı. Yakşı, bana... Şimdi bugün nekin nimanı yok atan. Tushunarli. Demak, azizlar umr o'lchab berilgan. Unga juda ko'p vaqt kerak uni o'rganishga. Oson kechmaydi uni o'rganish. Yaxshi. O'rgandingmi? O'rgangan, saqlagan vaqting o'zini oqlaydigan bo'lsa o'rgan. Nimasi o'rganma. Baxtiyor aka, mana Baxtiyor aka. Balo, Baxtiyor aka, eshityapsiz-a? Yaxshi eshitdim. Turing, menga savol berib oling. Demak, savol shundan iboratki, mana darslarda, maktablarda 9 soatdan 2 soatga tushgan va rus tili darslari soni qisqarganligi hisobli O'zbekistonda bir yangi tendensiya boshlangan. Ya'ni aynan o'zbeklar o'zlarining farzandlarini boshlang'ich sinflardan boshlaboq rus sinflariga bera boshlagan. Shuning hisobiga rus sinflari ko'payish holati kuzatilyapti. Vaziyatga qanday baho berasiz? Ya'ni bir tomondan davlat dars sonlarini qisqartiryapti-ku, ikkinchi tomondan jamiyatning rus tiliga va Rossiyaga ehtiyoji oshib borayotganda emasmi? Men shuni aytmanda, davlatda umuman davlat siyosati aynan shu rus tilini mavqeini kuchaytirish uchun, shuni mavqeini saqlash uchun bazimasi qana qilgan. Bu birinchi navbatda nimada kuzatiladi, bilasizmi? Bu davlat ishlarida hammasi hozirgi paytda rus tilida olib boriladi. Yaxshi, da. Demak, suhbatimizni bir daqiqada eshityapman. Demak, suhbatimizni bir daqiqada davom ettiramiz. Biz bilan qoling. Ozodlikni Facebookda ham o'qishingiz mumkin. Biz bilan do'stlashmoqchi bo'lsangiz, Latinda Ozodlik radiosi deb qidiring. Do'stlarimiz safi kengayib bormoqda. Sizni ham kutib qolamiz. Ozodlik onlayn tinglovchilariga eslatib o'tamiz. Demak, ushbu eshitirishni siz Ozodlikning Facebookdagi sahifasi orqali ham eshitishingiz mumkin. Buning uchun Ozodlik Facebookdagi Ozodlik sahifasiga kirib, jonli efir degan tugmachani bosing. U yerda ham dasturimiz borasida bizda yog'ilayotgan fikrlar borasida o'z fikringizni, munosabatingizni bildirishingiz mumkin. Ayni paytda hozir bizda Moskvadan Azizbek, 28 yoshlik Azizbek Skype orqali to'g'ridan-to'g'ri aloqada. Azizbek, по-русски говорите? Да, да, говорю по-русски. Тоже. Ассалому алейкум. Ана хозы, мен эшитесиңби мен алло? Эшитамыз албатта. Да, да, да. Вот хозыр Бахтёргага яхшы савол бердиңиз. Негеки өзбек ата-аналар өзүнүн фарзандларын рус мектепке беришип атты. Мен вот интернетте көп отураман, YouTube-ларда, Facebook-ларда и өзбек тилинде жазылганды вот умуман жүдө эле көп хато кылышат вот. Айнысы вот Ташкентликлер и, соответственно, Хоразмивле, и это мог чеманьки, помимо узбекского, здесь уже и проблема в самом же узбекском языке, вот именно вот на акценте.
Вот мен Тошкентке борганымды Хорезмли шеваны умуман түшүнмөймүн. Помимо русского, да, вот, ну, это уже отдельная тема, правда. И Ошенге айтмакчымын ки, что вот Азбек. Алло. Menimcha uzilib qoldi. Biz bilan to'g'ridan-to'g'ri aloqada Azizbek edi. Moskvadan Skype'imizda biroz muammo bo'lib turibdi. Kamoldan. Demak, suhbatni davom ettiramiz. Mana bu yerda Abdulla akaning bir e'tirozini tushundim. Demak, oldin bizda o'sha Sovet ittifoqi davrida bizga majburan o'zbek tilidan voz kechish hisobiga rus tili singdirilgan. Bu narsani biz yaxshi tushunamiz. Lekin biz taklifana efirda asosiy efirning bir g'oyasi o'zbek tilini esdan chiqarish hisobiga emas, o'zbek tilining boyishi va o'zbek millatining bir madaniy va aloqalari, ichki va tashqi aloqalari mustahkamlanishi uchun rus tili va qolaversa boshqa tillarni ayni paytda o'rganish mumkin-ku degan bir g'oya bor. Abdulla aka, siz qanday qaraysiz? Masalan, biz keyingi 1.5-2 asrda Rossiya bilan birga yashadik. Albatta, yaxshi yomon bir munosabatlar bo'ldi. Lekin mana e'tibor bersangiz, tarixan borgan sari O'zbekiston jamiyati va Rossiya jamiyatining o'zaro bog'liqligi kuchayib boryapti-ku. Bu tabiiy hol. Mana bozorlarda bir vaqtda narx belgilab berish odat tusiga kirgan edi. Shu narsa juda katta salbiy oqibatlarga olib keldi. Bu tabiiy jarayon, narx-navo. Xuddi shunga o'xshash til o'rganish masalasini ham mening fikrimcha o'zini o'zamiga qo'yib berish kerak. Kimga qanchalik kerak bo'lsa, shunchalik o'rgansin marhamat. Haliga to'la o'rganadigan kurslar bor, boshqalar bor. Buni haliga belgilab berib, shuncha tilni o'rganasan, majbursan degan narsani hech keragi yo'q. Ehtiyojiga qarab hamma xohlaganicha o'rgansin. Bu faqat foydali bo'ladi. Yaxshi. Lekin uni yo'q, shunchadan bilishing kerak. Mana hozir bitta Azizbekim kim? O'zini ona tilidan ayrilishiga azima qolyapti bu do'stimiz. Bu xatarli juda. Hatto Xorazm shevasini tushunmaydi, o'rchani yaxshilab tushunadi. Yo'q, biz avval o'zimizni bilaylik. Mana avvalgi yana bitta e'tiroz bo'ldi. Buni yaxshi e'tibor qilinglar, bu juda muhim masala. Mana rus adabiyoti shunchalar boy, shunchalik nima bu? Rus tilini bilganlarni ham ko'ra olmadingiz, Abdulla aka. Ha? Rus tilini bilgan yigitni ham ko'ra olmadingiz. Yo'q, endi birinchi ona tilini qoil qilsin, keyin unga o'tsin. Ana shunda u bizni qadrimiz ona tili kerak bo'lmasa chunki Moskvada hozir bo'lmasa qul bo'lib qolaveramiz. O'sha yerdan o'zbek shanini baland ko'tarsin. Qayerda bo'lsa. Shunda biz millat bo'lamiz. Aks holda boshqalarga eg boshib bo'ynimizni egib yuraveramiz. Bilasizmi, Abdulla aka, menda boshqa bir nuqta bor edi. Lekin qarangda, mana oliy o'quv yurtlari bo'lsin, maktablar bo'lsin, davlatda til o'qitish dasturi bo'lishi kerak-ku. O'zbekistonda bormi? Ingliz tili bo'lsin, Xitoy tili bo'lsin, arab tili bo'lsin. Yashang. Ana xuddi shu narsa 89-yil da men ilmiy kengashda men Nizomiddin Toshkent davlat pedagogika universitetida ishlardim, shuni filologiya fakultetida o'sha soatlar taqsimotida ishtirok etdim muhokamasida. Men ko'z bilan qarayki, o'z filologiya til adabiyot fakultetida o'zbek tilini o'rganishga 160 soat ajratilgan, rus tilini o'rganishga 300 soat ajratilgan. O'sha 300 soat ajratilgan bilan bir natija berayotgani yo'q edi, bir durust qo'shmas. Shuning uchun bu vaqtda endi o'shunga ko'p imtiyoz berib yubordi. Yaxshi, Abdulla aka, sizning fikrlaringizni tushundik. Demak, tinglovchilarga yana bir so'z berib ko'raylikchi, ularda qanday fikrlar bor? Marhamat. Demakki, biz bilan aloqada Koreyada ancha kech bo'ldi. Hozir shunga qaramasdan mana o'tirishibdi, ko'zlarini miltiratib. Bu yerda Lutfullo, 30 yoshlik Lutfullo chiqdi bizga va men undan siz uchun shu siz yashab turgan davlat tilini bilish qanchalik muhim deb so'rayman. Lutfullo, marhamat, so'z sizga. Har xil, ikki xil. Zotin. Kompaniyaga bitta joyga ishlayman desangiz, jamchalik ham kerak emas. Ko'chada yuraman, koreyslar bilan ko'proq gaplashaman desangiz, kerak bo'ladi. Endi o'zingiz ko'zingiz bilan ko'rganingizni ayting, ya'ni tilni bilganlar nima qilyapti? Endi birov tilni bilganiga ko'p pul topadi, birov og'ir mehnat qilganiga, birov ko'p vaqt ishlaganiga pul oladi. Ya'ni tilni bilish qo'shimcha pul topish imkoniyatini beradi Koreyada. Beradi, bitta minus tomoni janjalanib qolishingiz mumkin. Shu Koreyaga borishdan avval tilni o'rgangansiz, to'g'rimi? Maxsus shu koreyslar o'zlari o'qitib olib ketadi shekilli, to'g'rimi? Ha, o'rganganmiz.
o'rganganmiz. Endi bu bekorga bo'lmasa kerak bu o'rganish, to'g'rimi? Ha, to'g'ri, foydasi bo'lgan. Sizningcha va umuman O'zbekistonda qanaqa til o'qitish kerak ko'proq? Ya'ni qaysi tilga ko'proq e'tibor berish kerak davlat? Mana hamma tilga e'tibor bera olmaydi davlat, tabiiyki, biror bitta tilga ko'proq e'tibor bera oladi. Qaysi tilga e'tibor berish kerak o'qitishda, maktabda yoki universitetlarga, nima deb o'ylaysiz? Ruscha bilan inglizchada. Koreys tilichi? Ingliz tilini misol Koreyaga ham ingliz tilini bilishaman, Seul tomon, Pasiul yaxshi biladi. Ya'ni bemalol ingliz tilini bilganingizda edi, Koreyada bemalol yuraverdingiz, to'g'rimi? Bemalol yuraverasiz. Demak, mana Baxtiyor aka, alo, eshityapsizmi Baxtiyor aka? Mana agar Yevropa ko'chalarida yursangiz, har qanday odam, ayniqsa yoshlar kamida ikkita til biladi. Ya'ni o'zining ona tilidan tashqari ingliz tili bo'lsin yoki fransuz tili bo'lsin yoki fransuz tili o'rniga boshqa til bo'lsin, mana shu yoshlar orasida biz siz ingliz tilini bilsangiz, bemalol o'zingiz xohlagan narsani topib olasiz. Lekin mana savol shundan iboratki, O'zbekistonda til o'rganish psixologiyasi qanday va qanday bo'lishi kerak o'zbek millatining zehniyatida? Mana biz globallashuv boshlandi va biz dunyoga yuz tutyapmiz-da. O'shanga rus tili bo'lsin va boshqa tillar bo'lsin, ayniqsa men taklif qilgan bo'lardim ingliz, arab, xitoy, turk va shu kabi. Siz qanday baho berasiz mana shu til o'rganish psixologiyasiga? Men til o'rganish psixologiyasiga shunday baho berardimki, agar mani ixtiyorimda yoki bo'lmasa man shu hozirgi mani o'rnimda o'sha millatni taqdiriga ta'sir qiladigan bir siyosat yurgizadigan odam bo'lganida, birinchi navbatda shu aytayotganlarda jon bor, man inglizcha o'rgangan bo'lardim, o'rgatgan bo'lardim. Chunki dunyodagi bo'layotgan jarayonni bitta odamni xohishi o'zgartira olmaydi. Dunyo hozir ingliz tili tomon ketayotganligini hamma ko'rdi. Bu endi bizda kelayotgan narsa oqova siyosat. O'sha rus tilini ulug'ligi, rus tilini bilsang hamma yerda ali bo'lasan degan narsa hozirgi hukumatda turganlar shuni o'rganib qolishgan. Shunga o'rganib qolishgan. Lekin boshqa tomondan mana oqibatida nariga buni azobini bizni millat ko'ryapti, xolos. Baxtiyor aka, boshqa tomondan mana men o'zim Jahon tillari universitetida o'qiganman, lekin bilasizmi, muammo nimadan iborat? Biror bir darslik achinarli ahvol, lekin biror bir darslik yoki yaxshi darslik, ayniqsa mana qomuslar o'zbek tilida mavjud emas. Ingliz tilini o'rganasizmi, arab tilini o'rganasizmi? Bu birinchi omil. Ikkinchi omil, bizning millatimiz keyingi paytda millionlab bo'lib aynan Rossiyaga boryapti-ku, ya'ni balkim ingliz tilini o'rganish uchun ham rus tilini bilish kerakdir. Men bunday o'ylamagan bo'lardim. Ingliz tilini bilish uchun ruschani bilish shart emas. Mana afg'onistonlik o'zbeklarni ko'ring, ular inglizcha bilishadi, lekin ruscha bilmaydi. Lekin hamma joyda ishini topib ketyapti. Ular ham o'zbek bizga o'xshagan. Demak, yana so'zni tinglovchilarimizga beramiz. Marhamat, Alisher. Demak, mana Baxtiyor aka, tinglovchilarimizdan bir qo'ng'iroqlar bo'lyapti. Hozir so'zni tinglovchilarimizga beramiz. Marhamat. Rahmat, Kamoliddin aka. Demak, hozir biz bilan aloqada. Qayerdan ekanligini aytmadi, ammo oti Ulug'bek va u 28 yoshda, Skype orqali aloqada. Tinglovchimiz mana qanaqadir uzilishlar sodir bo'lyapti, lekin menimcha Baxtiyor aka vaqtinchalik uzilib qoldi. Tinglovchimizdan so'raymiz albatta, siz uchun qanchalik muhim siz yashab turgan davlat tilini bilish? Mana ammo axborot vositalari orqali ko'p joyda eshityapmiz, mana rus tiliga Ukrainada bo'layotgan nima, boshqa Belarusiyada da bo'layotgan umuman e'tibor ta'sirda, xullas rus tiliga. Bu man shaxsiy fikrim, har bir insonni o'zining shaxsiy fikri bor, bu juda ham noto'g'ri narsa. Rus tilini o'rganishni o'zi hayotda o'zi majbur qiladi, o'zi hayot tak zasad. Chunki ko'pchilik hozir kelib Rossiyaga ishlashga, boshqa narsaga kelib majbur bo'lib, shunga hayot majbur qiladi. Bu menga aytingchi, siz Rossiyadamisiz? Ha, hozir Rossiyadaman. Rossiyadasiz. Ulug'bek, qarang endi. O'zingizning shaxsiy tajribangizdan kelib chiqib aytingda. Birinchi marta Rossiya, men
To'g'ri, mani savolimni eshitib oling. O'zingizning shaxsiy tajribangizdan kelib chiqib aytib bering, o'sha rus tilini bilganingiz yoki bilmaganingiz uchun qanaqadir muammolarga yoki aksincha muammolarni osongina hal qila olganmisiz? Endi Allohga ming qatla shukr, birinchi marta men Rossiyaga kelishim rus tilidan menda hech qanaqa muammo bo'lgan emas. Bo'lmadi. Chunki rus tilini o'zimga yetarligicha bilaman. Bemalol insonlar bilan muomalaga kirish olaman. Har qanday tarafda arizalarni ham bemalol rus tilida yozib olaman. O'zbek yigiti Moskvada bir kampirga yordam beradi, uni ham militsiyaga olib kelishadi, tergov qilishni boshlashadi. Aslida u o'sha kampirga yordam bergan bo'ladi, boshqa o'g'rini himoya qilib. Shu videoni ko'rganmisiz? Yo'q, endi uni ko'rishga hali yo, misol, ulgurmadim o'zimni. Unga vaqtim bo'lmadi. Problemalarga duch kelyapti til... muhojirlarimiz deb aytilyapti. Ya'ni tilni bilmasligi uchun, bilmaganligi uchun huquqlari poymol bo'lyapti deyilyapti. Sizning huquqlaringiz poymol bo'lgan holatlar bo'lganmi yoki ko'rganmisiz boshqa do'stlaringizning huquqlari poymol bo'lganini rus tilini bilmagan? Albatta, albatta ko'rdim. Albatta ko'rdim. Huquqlar ko'zimni shunda o'zimni ko'z oldimda shunaqa voqealarni sodir bo'layotganini albatta rus tilini man fikrim o'rganish kerak. Rus tilini baribir o'rganmasa, chunki qo'shni davlat baribir Turkmanistonga borsa ham, Qozog'istonga ketsa ham, Tojikistonga o'tsa ham rus tilini bilsa, bu demak o'zining fikrini bir insonlarga yetkaza oladi. Chem ingliz tilidan ko'ra bizga, misol uchun SSR davlatlarining orasida bizga rus tili baribir birinchi navbatda menimcha bo'lish kerak. Keyin ingliz tili. Avvalambor rus tiliga e'tiborim maktablarda hammasi qaratish menimcha kerak. Undan rus tilidan orqaga chekinish kerak emas. Chunki biz majburmiz, baribir bu yoqqa kelib ishlab turgan joyimizda, ishlayotgan joyimiz mahalliy aholi tilini bilishga hayotni o'zi agar biz istasak-da istamasak-da majbur qilinadi. Bundan hech qanaqa ko'z yumib nima qilish hojati yo'q. Biz hozir ulug'bek, rahmat sizga. Rahmat. Hozir boshqa tinglovchilarimiz ham o'z fikrlarini bildirmoqchi. Hozir ularni ulagunimizcha so'zni yana Kamoliddinga berib tursak, Kamoliddin. Demak, Abdulla aka, mana fikrlarni eshityapsiz-da. Demak, sizlar mana mustaqillik uchun va ona tilimizni qaytadan davlat tili qilish uchun ko'p kurashgan va ko'p ter to'kkan insonlarsiz. Lekin bugungi kundagi real voqelik bir boshqa narsalarni taqozo qilayotganga o'xshamayaptimi? Ya'ni meni bermoqchi bo'lgan savolim, balki bugungi kunning aktual vazifasi rus va o'zbek tillarini bir-biriga qarama-qarshi qo'yish emas, balki ularni qaysidir bir ma'noda yarashtirish va ikkalasini bir maromda ushlab turish kunning dolzarb vazifasi emasmi? Buni eng yaxshi javobini avvalgi so'zingizda o'zingiz aytib o'tdingiz. O'zini ona tilini unutish hisobiga emas. O'zini tilini birinchi galda puxta bilib, yaxshi bilib, uni ustiga qancha boshqa chet tilni o'rgansa, shunchalik yaxshi bo'ladi, bu shunchalik muhim, juda yaxshi ish bo'ladi. Lekin o'zini tilini o'rganish unutish hisobiga bo'lmasligi kerak. Mana bir do'stimiz aytib o'tdilarki, hatto Qozog'istonga borsang, Qirg'izistonga borsang, hattoki mana bu Turkmanistonga borsang, rus tili kerak deb. Bu uyat bo'ladi bunday. Biz bitta xalqimiz. Bu dialektlari farq qiladi. Toshkent Xorazmiyni qanday tushunsa, Toshkentli Xorazmiyni qanday tushunsa, O'zbek Xorazmiyni, Turkmanchani ham, Ozarbayjonchani ham, Turkchani ham, ana shu Qirg'izchani, Qozoqchani ham shunday tushunishi shart aslida. Abdulla aka, ularni ko'proq Qirg'izchani tilga oldingiz, mana aynan hozir bir tinglovchimiz Qirg'izistondan biz bilan aloqada, Jahongir, Qirg'izistondagi vaziyat haqida aytib bering endi siz ham. Landiyo, lekin baribir oldingida qamasda hayot o'zgargani yo'qda. Meni bilishimcha, men Moskvaga kelganimga 3 yil bo'ldi. O'sha urush paytida ham shu yerda edim. Ota-onam oilam. Ya'ni aslida Qirg'izistondansiz. O'shdan Qirg'izistondan. Ota-onam oilam o'sha yerda. Baribir yashash qiyinda, pul topish, boshqa ishlash qiyinlashib ketgan oldingiga qaraganda ancha. Taqdir taqozo qilgan shu yillarda yurdim. Maktablarda qaysi tilni o'qitishadi hozir? O'zi rus tilini ko'proq o'qitishadimi yoki qirg'iz tilini? Hozir meni bilishimcha o'zbek tilini
Derslik xotirada qilib qo'yishdi, bilishimcha. Bu qirg'iz tili bilan rus tilini ko'proq. Asosan shu qirg'iz tilini talab qilishyapti, shu qirg'iz tilini o'rganyapti menimcha. Keyin shu ikkinchisi rus tili. Tushunarli. O'zida problema bo'lmayaptimi rus tili bilan bog'liq? Yo'q, rus tilida Alloh uchun yaxshi. Bu yerda 3 yildan beri ishlayman, menejer bo'lib ishlayman bu yerda. Kelgan 3 yil bo'ldi. Rus tilini bilganimda foydasi katta ekanda. Bu yerda bilmasangiz ruslar ham mujohid qilib yuboradi. Haqingizni ham talab qila olmaysiz. Biror joyga borsangiz ham qiynalasizda. Bir ikkita men roliklarni ko'rdimda, biz o'zbeklar ustidan kulayotgan, boshqa qilayotgan o'zbeklarni ustidan ko'rdim shu narsani. Agar rus tilini bilsangiz, любой joyda, xohlagan joyingizda haqingizni talab qila olasiz ekanda. Rus tilini bilish shart ekan. Jahongir, katta rahmat, juda ham ajoyib fikrlaringiz uchun. Yana keyingi Ozodlik onlayn eshitirishiga qo'shiling albatta. Hozir suhbatimiz menimcha yakuniga yetyapti, akam bo'lmoq. Da, ya'ni xuddi shunday. Demak, Abdulla aka, mana demak, suhbatimiz davom oxiriga yetib boryapti. Siz o'zbek tili haqida ko'proq bong urdingiz. Sizning asosiy xavotirlaringiz nimadan iborat? Mana shu fikringiz bilan biz suhbatimizni bugun yakunlasak. Asosiy xavotirim shundan iboratki, hozir shu rus tilini o'rganmasa yashash qiyin, rus tilini o'rganmasa hech qayerga bora olmaysan. Rus tilini ana shunga javob berib o'tish. Shuni me'yordan oshirib yubormaydi kimkin? Men o'zimni hayotimni ko'pchilikka ma'qul kelmaydigan bir o'z, lekin ayni haqiqatni aytib o'tmoqchiman. O'z hayotimda juda yoshlik vaqtimdayoq bir o'ris bilan bahslashib qolganimizda, "Nega sen ruscha gapirmaysan?" dedi. "Nega sen o'zbekcha gapirmaysan?" desa, "Sen churbak dedim, meni tilimni bilmasang hech qayerga bora olmaysan, hech narsa qila olmaysan." Çünkü sen mecbursan beni tilimini o'rganishga dedi. Ana şu narsa menga juda qattiq ta'sir qilgan ve ben rus tilini o'rganmaganman. Hamma hayron qoladi. Ve O'zbekistonda meni birinchi bo'lganman 80-yil yılda dissertatsiyani o'zbek tilida yoqlayman, bo'lmasa yoqlamayman deb 3 yilgacha tayyor dissertatsiyamni yoqlamadim. Keyin Bishkekda Qirg'izistonda borib yoqlab keldim. O'zbek tilida yoqladim. Tarjimonlar orqali yoqladim. Yaxshi, Abdulla aka, Abdulla aka, lekin boshqa savol paydo bo'ladi-da. Mana bu yerga keldim. Bu yerda ham narsa tilini o'rganganim yo'q. Mani yoshimni hurmat qilishdimi, boshqa imtihonga ham kirmadim, bir yil ham o'qimadim, chiqib ketdim. Lekin Xudoga shukr, mana shu keyingi 5-6 yil ichida men 150 ming dollar nima naqd to'ladim. Soliq to'ladim, davlat soliqini. Va endi hech kuyinmasdan nafaqa olishga men o'zimni haqli deb bilaman. Yaxshi, Abdulla aka, mana lekin bugungi kunda millionlab yoshlarimiz Rossiyada ishlashga majbur va mahkum bo'lmoqda. Ularga rus tilini bilish shart deb hisoblaysizmi? Shundaymi? Shart deb hisoblamayman. O'shani nega Rossiyada ishlashga nima majbur qilyapti ularni? Ana shu majbur qilayotgan narsani ildizini 40 ishga chorlagan bo'lardim. Men bugungi minbardan turib bo'lardim. Demak, qo'shiling, biz shu rejimni adraylik, boshqalar bizga kelib majbur ishlashga majbur bo'lsin. Biz ularga borib emas. Yaxshi. Demak, imkoniyat borligiga men ishonaman O'zbekiston. Yaxshi, rahmat Abdulla aka sizning fikrlaringiz uchun. Tinglovchilar nomidan sizga va bugungi mehmonimiz Baxtiyor akaga minnatdorchilik bildiramiz. Bu Ozodlik onlaynning bugungi dasturi edi. Xayr, kelasi hafta uchrashguncha. Salomat bo'ling. Thank you.